Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, xo'sh, aziz vohadoshlar. Mana bugun bizni Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Qatag'on MP qishlog'imizga Atlant Fortuna firmasiga tegishli bo'lgan apparatlar keltirib joylashtirildi. Biz bu firmadan juda minnatdormiz. Sababi nima uchunki, mana o'rnatilgan apparaturasi chiqadigan mahsulot, ya'ni suvlari juda shirin ekan. Apparaturani o'ziga ham gap bo'lishi mumkin emas. Yana bir tomoni, yoqqan tomoni, Atlant Fortuna firmasi 1 yil garantiyali servisi bilan o'rnashtirib beryapti ekan. Xo'sh, shuning uchun biz bu firmadan minnatdormiz va shu firmaga sizlarga tavsiya qilamiz. Mana Atlant Fortuna apparatlaridan foydalanishingiz. Sog' omon bo'linglar.